Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Namanganda daryoda cho'kib ketgan 26 yoshli fuqaroning jasadi qidirilmoqda. Yo'l patrul xizmati xodimlarining yangi formalari namoyish etildi. Ahmad Mas'ud Yevroparlamentda nutq so'zlashga taklif etildi. Turkmaniston chegarasida O'zbekistondan noqonuniy ravishda qaytayotgan turkmanistonliklar qo'lga olindi. Shavkat Mirziyoyevni Imomali Rahmon kutib oldi. Boks bo'yicha jahon chempionati 2021 mukofot jamg'armasi e'lon qilindi. Millionlab diplomli savodsizlar mamlakatni xarob qilyapti, dedi Alisher Qodirov. Kun Zamon kanalida. Namanganda daryoda cho'kib ketgan 26 yoshli fuqaroning jasadi qidirilmoqda. Namangandan oqib o'tuvchi Sirdaryo daryosida cho'kib ketgani taxmin qilinayotgan 26 yoshli fuqaroning jasadi qidirilmoqda. Qayd etilishicha 15-sentyabr kuni soat 15:30larda 1995-yilda tug'ilgan fuqaro Pop tumani Mirza Orol mahalla fuqarolar yig'ini hududidan oqib o'tuvchi Sirdaryo daryosiga ehtiyotsizlik oqibatida tushib cho'kib ketgani to'g'risidagi ma'lumot viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga kelib tushgan. Zudlik bilan voqea joyiga viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruv otryadining suvda qidiruv qutqaruv guruhi hamda Pop tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi yong'in qutqaruv guruhi borib, dastlabki suv osti va suv usti qidiruv qutqaruv ishlari olib borilgan. Hozirda ham qutqaruv otryadining suvda qidiruv qutqaruv guruhi va Pop tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi yong'in qutqaruv guruhidan 20 nafar hamda ko'ngillilar tomonidan qidiruv ishlari davom etmoqda. Yo'l patrul xizmati xodimlarining yangi formalari namoyish etildi. Yo'l patrul xizmati xodimlarining yangi namunadagi kiyim boshlari tasdiqlandi. Bu haqda Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati xabar qildi. Ichki ishlar vazirining 13 sentyabr 2021 yildagi 335 son buyrug'iga asosan vazirlikning ayrim buyruqlariga o'zgartirishlar kiritildi. Unga ko'ra Toshkent shahri va Toshkent viloyatidagi yo'l harakat xavfsizligi xodimlari tomonidan alohida farqlovchi ko'krak va qo'l belgilarini yangi namunadagi formali kiyim boshga taqish qoidalari belgilab qo'yildi. Shuningdek, buyruq bilan Ichki ishlar vazirligi tizimidagi orkestrlar hamda namunaviy ashula va raqs ansamblining shaxsiy tarkibini inventar kiyim-kechak mulklari bilan ta'minlash me'yorlariga ham o'zgartirishlar kiritildi. Ahmad Mas'ud Yevroparlamentda nutq so'zlashga taklif etildi. Ayollar uchun sport taqiqlangach, futbol bo'yicha qizlar termasi Pokistonga ko'chib ketdi. Afg'oniston yangiliklari. Ahmad Mas'ud Yevroparlamentga taklif qilindi. Yevroparlament Afg'oniston bo'yicha rezolyutsiya qabul qildi. U Panjsherdagi Talibonga qarshilik kuchlari yetakchisi Ahmad Mas'udni Yevroparlament va Yevroittifoq kengashi sessiyalariga taklif qilishni ko'zda tutadi. Kelinglar, Afg'on qarshilik frontini Bahodir yetakchisi bundan 20 yil avval afsonaviy otasini taklif qilganimiz kabi Yevropa parlamentiga chaqiramiz. Afg'oniston uchun yaxshiroq kelajak umidi hali o'lgani yo'q, dedi Yevroparlamentning Niderlandiyadan deputati. Futbol bo'yicha Afg'oniston ayollar terma jamoasi Pokistonga jo'nab ketgan. Bu haqda Pokiston axborot vaziri xabar berdi. Biz Afg'onistonning ayollar futbol jamoasiga xush kelibsiz deymiz. Ular Torxam nazorat o'tkazish punktiga yetib keldi, degan vazir. Shuningdek, Taliban Afg'onistonda tinchlik vazirligining barcha idoralarini yopdi. Taliban harakati Afg'oniston tinchlik vazirligining barcha hududiy idoralarini yopgan. Markaziy idoradagi ish to'xtatilgan, deya ma'lum qiladi Bomiyon viloyatidagi muassasa rahbari. Tinchlik vazirligi 2020 yilda Taliban bilan yarashuv bo'yicha muzokaralarni tezlashtirish uchun tuzilgan edi. Barcha hududiy idoralar yopildi, viloyatlardagi vazirlik xodimlari Kobulga ketdi. Markaziy ofisdagi ish to'xtatildi, degan ba'zi manbalar. Turkmaniston chegarasida O'zbekistondan noqonuniy ravishda qaytayotgan turkmanistonliklar qo'lga olindi. Turkmanistonning harbiy qism chegarachilari 4-sentyabr kuni Xo'jambaz Tolimarjon uchastkasida turkman-o'zbek chegarasini noqonuniy kesib o'tmoqchi bo'lgan 2 kishini qo'lga olgan. Qayd etilishicha 1999 va 2001 yillarda tug'ilgan 2 yigit Turkmanistonning Turkmanobod hamda Kerki shaharlarida tug'ilgan fuqarolar bo'lib chiqdi. Ular O'zbekistonning Qarshi shahrida o'qishni tamomlagan va uzoq vaqt davomida vataniga qayta olmagan. Chunki koronavirus pandemiyasi tufayli Turkmaniston chegaralarini hatto o'z fuqarolari uchun ham yopib qo'ygan. 21 avgust kuni turkmanobodlik yigit oilasidan otasi kasal va og'ir ahvolda ekani haqida xabar olgan. U vataniga qaytish
uchun yordam so'rab Turkmaniston elchixonasiga 3 marta murojaat qilgan, biroq diplomatik missiya xodimlari hech qanday yordam bera olmagan. 29-avgust kuni yigitning otasi vafot etgan. Shundan so'ng Turkmanobod fuqarosi Kerkilik do'sti bilan birgalikda chegarani noqonuniy kesib o'tishga qaror qilgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, hibsga olingan shaxslar Kerki shahridagi vaqtinchalik izolyatorda saqlanmoqda. Ular chegarani noqonuniy kesib o'tishda ayblanyapti. Shavkat Mirziyoyevni Imomali Rahmon kutib oldi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Dushanbe shahriga borgach, Tojikiston Respublikasi Prezidenti Imomali Rahmon bilan uchrashdi. Ko'p qirrali O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarini yanada rivojlantirish hamda mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Oliy darajada erishilgan kelishuvlarga muvofiq iqtisodiyot tarmoqlarida kooperatsiya loyihalarini va madaniy-gumanitar hamkorlik dasturini amalga oshirish maqsadida faol muloqot va almashinuvlarni davom ettirish muhim ekani ta'kidlandi. Afg'onistonda vujudga kelayotgan vaziyat yuzasidan ham fikr almashildi. Davlatimiz rahbari Tojikistonning Shanghay hamkorlik tashkilotidagi Sermahsul raisligi davrida erishilgan natijalarni yuksak baholadi va bo'lajak sammit tadbirlari muvaffaqiyatli o'tkazilishini tiladi. Boks bo'yicha jahon chempionati 2021 mukofot jamg'armasi e'lon qilindi. G'oliblar 100 ming dollarga ega bo'ladi. Boks bo'yicha kattalar o'rtasida 2021-yilgi jahon chempionati Serbiyaning Belgrad shahrida 26-oktyabr va 6-noyabr kunlari bo'lib o'tadi. Jahon chempionatining sovrin jamg'armasi uchun 2.10 million dollar ajratgan. Unga ko'ra sovrindorlar quyidagi pul mukofotlariga ega bo'ladi: oltin medal 100 ming AQSh dollari, kumush medal 50 ming AQSh dollari, bronza medali 25 ming AQSh dollari. Avvalgi 2021-yilgi jahon chempionati Hindistonning New Delhi shahrida o'tkazilishi kerak edi, lekin shahar xalqaro boks federatsiyasi oldidagi moliyaviy majburiyatlarni bajarmadi va chempionatni Serbiya qabul qiladigan bo'ldi. Eslatib o'tamiz, 2019-yilda mazkur musobaqa Rossiyaning Yekaterinburg shahrida bo'lib o'tgan. Millionlab diplomli savodsizlar mamlakatni xarob qilyapti, dedi Alisher Qodirov. Milliy tiklanish partiyasidan prezidentlikka nomzod sifatida tasdiqlangan Alisher Qodirov o'zining Telegram kanalida oliy ta'limga kirish bali past ekanligini va mamlakatni millionlab diplomli savodsiz xarob qilayotgani haqida yozdi. Ko'p yoshlar qo'shni davlatlarning oliygohlaridan o'qishlarini O'zbekiston oliygohlariga ko'chirish uchun qiyin talablar bo'layotganidan norozi bo'lib, bu masalada yordam berishimni so'ramoqda. Yordam bera olmayman, chunki o'rningizga imtihon topshira olmayman. O'zbekiston oliygohlariga o'qishni ko'chirish uchun topshiriladigan testda minimum 67 ball to'plash talab qilinmoqda. Bu juda past ball. Qolaversa, qo'shni davlatlardagi oliygohlarga nima maqsadda o'qishga kirilayotganini hammamiz ham yaxshi bilamiz. Shu bilan birga o'qishga intilayotgan yoshlarni shu kabi o'yinlarga majburlayotgan saralash tizimini ham o'zgartirish haqida o'ylash vaqti keldi. Albatta, odamlarda shakllanib qolgan oliy ma'lumotli diplomi kafolatlangan farovonlik degan qarashni ham o'zgartirish kerak. Maktab shahodatnomasi bilan aql va mantiqni ishlatgan tadbirkor 2 diplom bilan 8 dan 22 gacha boshini egib 5 million so'm maosh olayotgan davlat xizmatchisidan bir necha barobar ko'p daromad topayapti va yaxshiroq yashayapti. Menimcha, oliy ma'lumot olish ishtiyoqi bilan yoshlarga imkoniyat berish kerak. Kirish imtihonlari oson bo'lsin. 1-2 yil ichida zo'rlar va zo'rakilarni ajratib olib, davlat va biznes grantlarini taqdim etish mumkin. Mashaqqatli bilim olish jarayoni tonnalab ruda ichidan gramlab oltinni ajratib olgandek soha mutaxassislarini tasodiflardan ajratib oladi. Bir parcha qog'oz uchun o'zini aldab, o'zi topmagan pulni sovurib yurganlar esa juda qimmatga o'zini anglash saboqlarini sotib oladi. Oliy ta'lim olish uchun kirish oson, lekin chiqish qiyin tizim bo'lishi tarafdoriman. Oliy ta'lim juda qimmat mahsulot. U nafaqat mablag', balki kuchli ishtiyoq va mehnat talab etadi. Diplom darajani belgisi bo'lishi kerak. Ko'zbo'yamachilik quroli emas. Keskinroq gapirgan bo'lsam, uzr so'rayman. Meni qo'llab-quvvatlamasligingiz mumkin, lekin o'zimizni aldashni bas qilaylik. Hamma sohaga yaxshi mutaxassislar kerak. Millionlab diplomli savodsizlar mamlakatni xarob qilyapti. Bu muqarrar inqiroz yo'li. Oliy ta'lim berish tizimi jiddiy isloh qilinishi shart, dedi Qodirov.